Bir bola buni eshitib qolibdida, endi kimdir aytibdida unga, shu tilingdan topasan debdida endi. Tilingdan topasan desa, bo'pti debdi. U bola ham shu yoshligidan shu gapirmay qo'yibdi. Keyin uydagilari ham gung bo'lib qoldi shekilli, gapirmay qo'ydi deb boshqa qilib xafa bo'lib, yillar o'tib ketdi. Endi u paytlar odamlar nima bilan shug'ullanadi? Ovchilik bilan shug'ullanadi, boshqa. Bir ovga chiqishibdi qush otish uchun. Hamma shu qo'lida nayza kamoni bilan qush qidiryapti biror joyda, shu ovozi chiqsa-da otsak. Shu bir qush sayragan ekan, o'sha qushni otib tushirishibdi. Boyagi bola, men to'g'ri qilyapman ekan debdi. Mana debdi, jim o'tirganda shu hozir o'lmasdi shu. Jim o'tirganda o'lmasdi. Hamma qushlar jim turdi, shu gapirdi, i ketdi. Desa otasi, "E, seni tiling bormi, sen gungmasmisan?" desa, "Yo'q, gungmasman" desa, "Ne shuncha paytdan beri o'zing gunglisan?" Bir urgan ekan kallasiga. Mana ko'rdingizmi, gapiruvdim, men ham jazoimni oldim degan.